Labay, chaqirdingiz mi? Bugungi majlisga qiltiriqni ham chaqiring. Qiltiriq kim? Ye. 6 yildan beri shu idorada ishlab, qiltiriq kimligini bilmaysizmi? Ha? Yo'q. Yana kimni chaqiray? Timon va Pumbani. Kuydirgan kallani. Gloriyani. Asterix Obelix'ni. Bo'ri bosarni. Gulbolani. Kartoshka burunni. Qo'ng'iz bo'ylovini. Shularni hammasini chaqirib kelib boring. Kechirasiz, o'rtoq direktor. Siz aytgan odamlarni birortasini ham taniganim yo'q. Ye. Omon bo'ling, omon bo'ling. Boring. Hoz qalam oling. Hozir. Shularni hammasini birma-bir sizlarga tanishtirib o'taman. Timon va Pumba. Ali. Binom guruhi bor-ku. Ha, Sarvar akobi. O'sha. Kuydirgan kalla. Har bitta qo'shiqlarida mana bunday qilib turadigan bor-ku, Ali Sherbayev. O'sha. Asterix, Obelix. Shukrullo Isroilov bilan Valijon Shatsiyev. Madagaskar multfilmini ko'rganmisiz? Ha. O'sha yerda Gloria bor. Halima xonim. Pingvin. Yurganida mana bunday yuradigan hali. Hali bor edi-yu. Qaysi? Ibeydi. Qaysi? Bravo jamoasi hali. Qay? Shahlo xonim, o'sha. Ha, ha. Bo'ri bosar. Har bitta qo'shiqlarida uvillab qo'shiq aytadigan Sardor Mamadaliyev. Qandaylab? Gul bola. Gulli ko'ylak, gulli shim, gulli galstuk, gulli paypoq, gulli mayka kiyib yuradigan Jahongir Poziljonov. Kartoshka, burun. Bahriddin Zuhriddinov. Qo'ng'iz mo'ylov. Burning tagida qo'ng'iz mo'ylov bor. Ali, bor edi-yu, nima edi? Qiyos Boytayev, o'sha. Jiblajbon. Lubov joyda jiblajbonlik qiladigan Munisa Rizayeva. Paqa-paq. Pulkar Abdullayeva. Shularni hammasini menga tez chaqirib keling. Xo'p, bo'ladi. Labay, chaqirdingizmi? O'zi nima gap? Boydan beri telefon jiringlay berib, quloqni ham yedi-ku. A? Olyapman, olib javob beryapman. Qandaydir bir sarimsoq piyoz bormi dedim-ey. Bizning idoramizda sarimsoq piyoz nima qilsin? Oling, jiringlayapti. Ana. Voy. Alo. Yana sarimsoq piyoz deydi. Alo. Ha, men. Sarimsoq piyozman. O'zing kimsan? Shaftoli qog'i, o'zingmisan? Ha, hali ishxonamizda tasqari bor-ku. O'sha lampashcha. Ha, o'zing, ha. Omon bo'ldim. Ha, hop, hop. Nima? Boydan beri bezdirayib turibsiz, boring, ro'yxatdagi odamlarni chaqiring. Sarimsoq piyoz-ey. Lampashcha.